Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda o'z akasiga 9 marta pichoq urgan uka 7 yilga qamaldi. Aeroportda evakuatsiya. O'zbekistonlik ayol bomba bilan kirgani aytilmoqda. Toshkentda 21 yoshli yollanma ishchi pichoqlab o'ldirildi. Rossiyada o'zbekistonlik shaurma sotuvchi 14 yoshli qizni zo'rlashda ayblanib hibsga olindi. Qobul universitetida ayollar o'qishi va ishlashi taqiqlandi. Biz Afg'oniston ozodligi uchun Talibonga qarshi kurashishda davom etamiz. Qarshilik harakati rahbari Masud. Korrupsiya yo'q desak yolg'on bo'ladi. Korrupsiya ichimizda yuribdi. Shavkat Mirziyoyev. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Toshkentda 21 yoshli yollanma ishchi pichoqlab o'ldirildi. Kecha 27 sentyabr kuni Toshkent shahrida fuqaro akasining uyida o'zi bilan birga ishlayotgan ustani pichoqlab o'ldirib qo'ydi. Bu haqda Respublika Bosh prokurorining matbuot kotibi Qalampir.uz so'roviga ko'ra xabar berdi. Qayd etilishicha, poytaxtning Yangi hayot tumanida 1993 yilda tug'ilgan fuqaro muqaddam sudlangan akasining uyida o'zi bilan birga ishlayotgan 2000 yilda tug'ilgan yollanma ishchi bilan janjallashib qolgan. Mast holatda bo'lgan fuqaro oshxona pichog'i bilan yollanma ishchining turli sohalariga bir necha marotaba urib, qasddan o'ldirgan. Xabarga ko'ra, 27 sentyabrning o'zidayoq Yangi hayot tumani prokuraturasi tomonidan jinoyatchiga nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. Aeroportda evakuatsiya. O'zbekistonlik ayol bomba bilan kirgani aytilmoqda. Rossiyaning Perm shahrida xalqaro aeroport foydalanuvchilari favqulodda evakuatsiya qilindi. Aeroport xavfsizlik xizmati o'zbekistonlik ayol portlovchi modda bilan aeroportga kirganligini gumon qilgan. Bu haqda Telegramdagi baza kanalda xabar berilgan. Qayd etilishicha, aeroport xodimlari noma'lum yo'lovchining yonida portlovchi moddasi bor deya gumon qilishgan. Xavfsizlik xizmati ayolning g'alati xatti-harakatlardan shubhalangan. Yo'lovchi Moskvaga uchadigan reysga o'tirib, O'zbekistonga kelishi kerak bo'lgan. Biroq uzoq vaqt kutish zalida o'tirgan va parvozni o'tkazib yuborgan. Ma'lum qilinishicha, ayolning shubhali xatti-harakatlari uni gaz analizatorida tekshirishga qaror qilishiga olib kelgan. Qurilma ayolning yonida portlovchi modda bo'lishi mumkinligini ko'rsatgan. Xavfsizlik xizmati bu haqda politsiyaga xabar bergan. Politsiya esa vulkan rejasini ishga tushirib, aeroportdagilarni evakuatsiya qilgan. Bu vaqtda ayolga eri qo'ng'iroq qilib, u bilan bog'lana olmagan. Er qarindoshlardan biri rafiqasini ko'rgani va uchib ketmaganligidan xabar topgan. Erkak o'sha zahoti aeroportga yetib kelgan. U muloqot davomida rafiqasi ruhiy kasal ekanligini ma'lum qilgan. Shu bois unga xotini bilan ko'rishish uchun ruxsat berilmagan. Buning o'rniga ayolning oldiga kinolog olib kelingan. It ham uning portlovchi moddasi borligini tasdiqlagan. Natijada ayol 3 soat davomida tintuv qilingan, lekin hech narsa topilmagan. Bu orada ayolning ahvoli yomonlashgan va tashqi stimullarga javob berishni to'xtatgan. Shundan so'ng eri tez yordam chaqirishga majbur bo'lgan va mashina ayolni ruhiy kasallik shifoxonasiga olib ketgan. Hozirda yo'lovchining eri aeroport xodimlarining harakatlaridan g'azablangan. U ayolini aeroportga yaxshi holatda olib kelganligini aytmoqda. Qobul universitetida ayollar o'qishi va ishlashi taqiqlandi. Afg'onistonda ayollarning universitetda o'qishi va ta'lim berishi taqiqlandi. Bu haqda Qobul universitetining Talibon tomonidan tayinlangan yangi rektori Muhammad Ashraf G'ayrat o'zining Twitter sahifasida ma'lum qildi. U bu qarorni islom qonunlari bilan izohlamoqda. Hamma uchun chinakam islomiy muhit ta'minlanmagunicha ayollarga universitetlarga borish yoki ishlashga ruxsat berilmaydi. Avvalo islom deb yozadi Muhammad Ashraf G'ayrat. Rossiyada o'zbekistonlik shaurma sotuvchi 14 yoshli qizni zo'rlashda ayblanib hibsga olindi. Rossiyaning Sankt-Peterburg shahri janubida o'zbekistonlik shaurma sotuvchi zo'rlashda ayblanib hibsga olindi. Bu haqda 78.ru sayti huquq-tartibot idoralaridagi mansabiga tayanib xabar berdi. Qayd etilishicha, kecha 27 sentyabr kuni 34 yoshli ayol 28 yoshli o'zbekistonlik erkak ustidan politsiyaga arz qilgan. Unga ko'ra, 2007 yilda tug'ilgan qizi joriy yilning 16 sentyabr kuni shaurma kafesida sotuvchi tomonidan zo'rlangan. Politsiya zo'rlashda gumon qilib, muhojirlik ro'yxatida turmaydigan 28 yoshli O'zbekiston fuqarosini qo'lga olgan. Hozirda erkakka nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atish masalasi ko'rib chiqilmoqda. O'z akasiga 9 marta pichoq urgan uka 7 yilga qamaldi. Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida aka-uka o'rtasida yuzaga kelgan tortishuv oqibatida uka o'z akasiga 9 marta pichoq urdi. Aka tirik qoldi, biroq uka 7 yilga qamaldi. Qayd etilishicha, 19 yoshli yigit kechki payt onasi bilan televizor ko'rib o'tirib, qaysi kanalga olish ustida tortishib qolgan. Shu payt yigitning akasi kelib, u
ukasiga shovqin ko'tarmasligini aytgan va o'rtada janjal kelib chiqqan. Shundan so'ng ularni ona va to'ng'ich aka ajratgan. Dastlab uka jahl ustida oshxonaga kirib, pichoq olgan va hovlida turgan akasiga pichoq bilan tan jarohati yetkazgan. Aka ko'chaga qochib chiqqandan keyin ham uka unga yetib olib, bir necha marotaba pichoq urgan. Qo'shnilar chiqib qolgani sabab uka o'z ishini oxirigacha yetkaza olmagan. Voqea joydan qochgan yigit ichki ishlar bo'limi xodimlariga duch kelgan va o'zini ularga topshirgan. Garchi aka tanasining 9 joyidan pichoqlangan bo'lishiga qaramasdan tirik qolgan. Sud tibbiy ekspertizasiga ko'ra, yigitga ko'krak qafasining old va orqa, o'ng va chap yuzalarida, ikki yelka sohalarida, bel va qorin bo'shlig'ida pichoq bilan kesilgan jarohatlar aniqlangan. Jigari ham zarar ko'rgan. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 25-moddasi 1-qismi bilan yigit aybli deb topilgan. Uning muqaddam sudlanmagani, jabrlanuvchi bilan yaqin qarindoshligi hamda da'vo arizasining yo'qligi inobatga olinib, kodeksning 57-moddasi qo'llanilib, 7 yil ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlangan. Jazoni umumiy tartib koloniyalarda o'tash belgilangan. Biz Afg'oniston ozodligi uchun Talibonga qarshi kurashishda davom etamiz. Qarshilik harakati rahbari Masud. Ijtimoiy tarmoqlarda sarkarda Ahmad Masud nomidan murojaat tarqatildi deb yozadi Sputnik. Panche rahbarining ovozli xabarida aytilishicha, qarshilik Talibonga qarshi kurashda davom etadi va Afg'oniston ozod bo'lmaguncha taslim bo'lmaydi. Agar biz qarshilik qilmasak, Afg'oniston xalqaro terrorizm boshpanasiga aylanadi. Shuningdek, afg'onistonlik qarshiliklar rahbari Talibon hukmronligini tan olmasliklarini ma'lum qildi. Biz Kobulda Afg'onistonda uzoq kutilgan tinchlikni ta'minlaydigan hukumat tuzishimiz mumkin edi. Bu Afg'oniston aholisining barcha qatlamlari manfaatlarini hisobga oladigan hukumat, inklyuziv hukumatdir, dedi kichik Masud. Panche rahbari Afg'onistonning yangi hukumatidan na xalq, na jahon hamjamiyati qoniqish hosil qilganligini qo'shimcha qilgan. Korrupsiya yo'q desak yolg'on bo'ladi. Korrupsiya ichimizda yuribdi. Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyadan O'zbekiston prezidentlikka nomzod Shavkat Mirziyoyev farg'onalik saylovchilar bilan uchrashuv vaqtida mamlakatda korrupsiya balosi butkul yo'qolmagani, unga qarshi kurashishda jamoatchilik nazorati muhim ekanligi xususida to'xtaldi. Men har biringizning ko'zingizga qarab turibman. O'zimga yarasha psixologman. Oldingidek hech kim sizlarni majburlab qarsak choldira olmaydi. Men ertayu kech bir narsani o'ylayman. Oyog'im yerdan uzilmasin. Atrofimdagilar meni aldamasin. Vaziyatni o'zim baholay. Mana shuncha pullar ajratyapmiz, lekin bular adolatli ishlatilishi uchun jamoatchilik nazorati kerak. Chunki korrupsiya yo'q desak yolg'on bo'ladi. Korrupsiya ichimizda yuribdi. Korrupsiyaga qarshi butun jamoatchilik bilan kurashishimiz zarur, dedi Mirziyoyev.